Uchadigan samolyot. Suratlarga olyapti, videoga Tokioga olyapti. uchadigan Xudo xohlasa uni samolyotni sanga tashlab yuboramiz mana. VIP kabinasida biz mana Erkin akam bilan o'tiribmiz. Syomkaga ketyapmiz Yaponiyaga. Janoblar, biz sizni Uzbekistan Airways aviakompaniyasi samolyoti sahnida ko'rishdan xursandmiz. UzAir Plus dasturi ishtirokchilari bo'lgan doimiy Yaxshi samolyotni yaxshi biznes klassida Erkin akam bilan uchib ketyapmiz. Xudo xohlasa, bu yoqda ham yaxshi ishlarni qilib Будете что-нибудь kelamiz. пить? Это Xudo xohlasa. яблочное, шампанское. Vaqtida eshitgichlardan foydalanmaslikni tavsiya qilamiz. Biznes klass yo'lovchilari uchun Скажите, угоститесь чем-нибудь с удовольствием. Так, что у вас? Сок апельсиновый, яблочное, шампанское. Вот это, да? Это яблочный сок. Яблочный сок, апельсиновый сок, шампанское. Праздник начинается. E'tiboringiz uchun За вас. Спасибо. Дамы и господа, мы рады Xullas, приветствовать вас на борту самолета авиакомпании mana shunaqa masala, shunaqa gaplar. Особая благодарность Salomat bo'linglar, keyingi reportajlarda uchrashguncha. UzAir.